Kuni kecha Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi O'zLiDeP fraksiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda deputatlar tomonidan saylov qonunchiligini takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi ikkinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Taklif etilayotgan qonun loyihasi bilan O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi, referendum yakunlari hamda davlat hokimiyati tashkil etilishining asosiy prinsiplari to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun, siyosiy partiyalarni moliyalashtirish to'g'risidagi qonun va saylov kodekslariga o'zgartirish kiritilmoqda. Saylovoldi tashviqoti davrida davlat hokimiyati va boshqaruv organlarining mahalliy yurit organlarining o'sha mansabdor shaxslarga quyidagilar amalga oshirish taqlanadi. Bu qo'l ostidagi bo'layotgan xodimlarga mana tazyiq o'tkazadimi, bir nimani va'da beradimi, ya'ni da'vat etish nuqtai nazaridan-da bu normalar saylov komissiyasi rozi bo'ldi. Bunda biz chiqarib tashlaymizda va shu bilan birgalikda davlat organi faoliyati uchun berilgan binodan bino masalasi bu yerda turibdi. Qisqacha so'z aytganda bu yerda davlat resurslarini bila turib mansabdor shaxslar tomonidan saylovga nima qilish qaratish. Ya'ni deylik uni odam qo'l ostida texnikasi bor, imkoniyatlari bor, tipografiyasi bo'lishi mumkin, boshqa instrumentlar bo'lishi mumkin. Mana shu tenglikni saylov oldida tenglikni ta'minlash uchun masalan bitta olim odam, obro'yi katta odam bo'lishi mumkin nomzodda, uning raqibi bitta oddiy o'qituvchi bo'lishi mumkin-da. Unda imkoniyatlar yo'q. Shuning uchun tenglikni ta'minlash nuqtai nazaridan amaliyotda bor ekan Gruziya, Qozog'istonda, ularda hattoki o'sha mansabdor shaxslari davlat resursini ishlatsa, uni javobgarligi ham bor ekan. Xullas, men aytmoqchiman, hurmatli fraksiya do'stlar, dastlabki bizlarning mana takliflarimiz mana shundan iborat. Deputatlar saylov qonunchiligiga kiritilayotgan mazkur o'zgartishlar bo'yicha o'z fikrlarini bayon qilar ekanlar, ushbu hujjatning qabul qilinishi saylovoldi tashviqot tadbirlarini tashkillashtirish va saylovlarning adolatli o'tkazilishiga zamin yaratishni aytib, qonun loyihasini ma'qulladilar. Shuningdek, yig'ilishda prezidentimiz raisligida joriy yil 27 yanvar kuni yoshlar bandligini ta'minlash va bo'sh vaqtlarni mazmunli tashkil etish chora-tadbirlari muhokamasiga bag'ishlab o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida ko'rilgan masalalar ham muhokama qilindi. Muhtaram Prezidentimiz 49-ta alohida yoshlar bo'yicha yo'nalishlar berdilar. Shu yilni o'zida yoshlarni 500 ming yoshlar kasb hunarga o'qitiladi. Kasb hunarga degani qo'shimcha o'zining xohishi bilan hunarlarga, kasblarga o'qitiladi. Uning uchun barcha kollejlar Mehnat vazirligiga o'tganligi va ular orqali 3 oylik stipendiyali o'qitirishlar tashkil etilishi belgilandi va undan tashqari barcha shahar tumanlarida viloyat hokimlariga 100 milliard so'mdan va investitsiya va tashqi savdo vazirligi orqali 100 million dollarlik imtiyozli kreditlar mana shu yoshlarning o'qitilishidan keyin kafolatlangan ish bilan yoki kredit bilan ta'minlanishi alohida belgilab qo'yilgan. Ular qisqacha endi aytayaptilar, endi juda ko'p yerda masalalar ko'rdinglar, o'sha qishloq xo'jaligi masalalari bo'yicha ham har bir fermer 10 gektardan 1 gektarini klaster yoshlarga ajratib beradi. Shuni hozir mexanizmini o'ylayapmiz. Uni 1 gektar 1 yilga beriladimi? Mana shuni hozir guruh topshiriq berdilar, 1 hafta muddat. Shu 1 haftada shuni yechimini qilib berishimiz kerak. Bu 1 millionta yoshga mana shu daromad manbai degan. Bu juda katta inqilobiy. Mana shu masalalarda o'ylaymanki, bizni partiyamiz ham juda faol qatnashishi kerak. Har bitta yo'nalish bo'yicha, bu sport bo'yicha ham, sog'lomlashtirish bo'yicha ham, yoshlarimizni bo'sh vaqtidan unumli foydalanish bo'yicha ham va ularni ish bilan ta'minlash, ko'maklashish bo'yicha. Bizni o'zimiz uchun saylangan hududlarimiz bo'yicha ham mana shu masalalarga juda katta e'tibor qaratishimiz kerak va rag'batlantirish bor mexanizmi ham bo'ladi o'sha joylardagi rahbarlarning shunga ishtiroki bo'yicha. Yig'ilishda yoshlar bandligini ta'minlash masalasi fraksiya a'zolarining yillik ish rejasida ham o'z aksini topishi lozimligi alohida qayd etilib, videoselektor yig'ilishda belgilab berilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlash o'zida fraksiya oldida turgan vazifalar belgilab olindi.